Assalomu alaykum. Sayohatimiz ikkinchi kuni boshlandi. Demak, hozir oteldan Olimpiyskiy parkka qarab yo'lga chiqdik. Один падок клад матрешкали. Она был главная трибуна. Кечешок был трек, потому что колдик квалификация была сочина. Бугун уже падок там. Когда холоса бокс кем грамос, болит на яхан на натан шамос. Легион кайфет мума узгече, атмосфера мума узгече. Самая необходимая вещь. Беру еще олдик, кулану я полюс шум, вот это керба полюс, и джигеб у нас. Керба мы сеем, ваш город кету от тубу. Мотор для нового зна, это невозможно. Лаунджу и крыпы, нас там обойчили, время. Мы на выгодочном симуляторе, хайда курам самое оно. Азу гуах боле села. Азу эксклюзив кадр ланку росла. Падок хамаям крамиде. Ух, мене мам одам тани дигалла бам. Бусетиле. Juda eksklyuziv kadrlar. Padakka hammani ham qirg'iz urishmaydi. Bu yerda progulkali kadr bor yo'g'i 6000 yevro turadi. Garajga kirmoqdamiz. Eng qiziqarli joy, eng kerakli joy garaj. Biz garajdamiz. Pit stop nuqtasi, texnik moslamalar, ishlatilgan rezinani ko'ryapsizlar. Qanaqa holatga kelib ketadi rezina, qoyilman lekin. McLaren'ning texnik zonasidamiz. To'g'risini aytsam, bu baxt bunaqa joyga kirib kelish avtomobil ishqibozi uchun bilmadim yana qanaqa tasvirlash mumkin. Pit stop, mana aynan pit stop ko'rib turganingizda hamma aparatimizga shotda to'g'ri bu linkadan chiqa olmaymiz, lekin mana bu yo'lda oldi, bu orqa transferda farq ko'ryapsizlarmi? Mana darkratlar. Переговорлар иштилиб отди мана ўша. Бойга тугади. Адреналин. Қанча билмайсизлар. Сиётлар, адреналин. Энг қизиқ жойлар бошланмоқда. Whoa!
Now at your feet is Russia Bay! Hurmatli choynakning qopqog'ining muxlislari, mana Sochida bo'lib o'tgan Formula 1 Rossiya Grand Prix'si o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, bugun siz ko'rgan video sizga yoqdi. Agar yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmaysiz. Videodan olgan hissiyotlaringizni va video borasida o'z fikrlaringizni albatta kommentariyalarda yozib qoldirishni ham unutmaysiz degan umiddaman. O'ylaymanki, bu kayfiyatni siz bilan ham bo'lishishga iloj topdim, imkonini topdim. Video qayerdadir sifatsiz bo'lgan bo'lsa, operatorlik mahoratim sizga ozgina yoqmagan bo'lsa, bu narsa uchun sizdan uzr so'rab qolaman va albatta fikrlaringizni kommentariyalarda qoldirganingizda bu narsadan xulosa chiqarib, keyingi videolarda barchasini to'g'rilashga harakat qilaman. Hozir muxlislar poyga tugagandan foydalanib rasmlarga tushishmoqda, taassurotlarini barcha bir-biri bilan bo'lishmoqda. Videomiz nihoyasini aynan shu yerda suratga olishga qaror qildim, chunki bu menimcha eng mantiqan to'g'ri nuqta va umid qilaman. Formula 1 poygalariga tashrifim bu oxirgisi emas, bu birinchisi va davom etadi deb umid qilaman. Men bilan birga bo'lganingiz uchun, bu videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Choynakning qopqog'i bilan birga bo'ling. Bundan ham eksklyuziv kadrlar sizni kelajakda kutmoqda. Barchaga omad, xayr, salomat bo'ling.